Assalomu alaykum. Bizni ko'ruvchi insonlar, shu ko'rib turgan tomirlaringiz tabiiy tog'larda o'sadigan o'simliklar tomiri. Bu tomir insonni suyagi singanda ichib davolanadigan tomir. Kimki agar masalan singan oyog'i, singan qo'llari bo'lsa, umuman suyakda qanaqangi sinishlar bo'lsa, shu tomirni damlab ichsa, o'sha suyakka shifo bo'ladi. Singan suyakka. Kimga kerak bo'lsa, kim shu narsaga muhtoj bo'lsa, telefon qilinglar. Telefon nomerimiz 99 602 08 76. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Kimki shu narsaga ehtiyoji bo'lsa, telefon qilinglar. Shifobaxsh tabiiy mahsulot. Salomat bo'linglar.